assalomu alaykum ibrat farzandlari loyihasining dariy tel kuzatuvchilari bugun biz sizlar bilan so'roq gapning yasalishi mavzusini davom ettiramiz ya'ni bugun biz chero so'roq olmoshi orqali yasaladigan gaplar haqida suhbatlashamiz va darsni o'rganamiz esingizda bo'lsa biz avval so'roq gaplar yasalishi haqida mavzu o'tgan edik u mavzuda aytilgandiki dari tilida so'roq gaplar uch xil usulda yasaladi ya'ni birinchi usul qanday edi ya'ni ke va che so'roq olmoshlari orqali edi mana bugun biz so'roq olmoshlarini bevosita davomchisi bu chero haqida gaplashamiz demak so'roq gaplar yasalishi birinchi qoidasi k che so'roq olmoshlari orqali edi masalan darxona kist ya'ni uyda kim bor ya'ni uyda kim darxona padar va modarast ya'ni padar va modar hastand deb aytsangiz to'g'ri bo'ladi va bu birinchi usul edi ya'ni so'roq olmoshlari orqali yasalish qoidasi edi so'roq gapning ikkinchi usuli bu intonatsiya ya'ni ohang yordamida ohang masalan in chavki chavkiyast in do'xtar do'xtarast in mard mardast ya'ni so'z gapning oxirini kuchliroq talaffuz qilish orqali in uh, do'xtarast misol uchun in do'xtarast ya'ni bu qizmi deb turib siz savol berasiz bu ohang yordamida yasalish edi masalan uh, padari shomo kalonast padari shomo pirast padari doktor doktarast masalan shumo berodarast ya'ni seni akang bormi deb turib tarjima qilinadi -ah. va uchinchi usulimiz uchinchi usulimiz bu oyo va magar so'roq yuklamalari orqali so'roq gaplar yasalar edi ya'ni oyo in do'xtarast ya'ni biz bu yerda so'z gapni oxirini balandroq talaffuz qilishimiz shart emas sababi bizni gapimiz boshida oyo so'roq yuklamasi turibdi oyo in do'xtarast bu qiz bolami yoki uh, okay. oyo in barfast bu qormi deb turib ter, uh, tarjima qilsangiz bo'ladi endi magar so'roq yuklamasi magar so'roq yuklamasida esingizda de qoladigan bir jihati bor magar bu bo biror bir narsaga ikkilanish shubhalanishni bildiradi magarin masalan magarin barfast nahotki bu bo qor bo'lsa nahotki bu bo qor Magar in magarin motar ast, ya'ni nahotki bu mashina buzuq bo'lsa demak xulosa qiladigan bo'lsak magar so'roq yuklamasi orqali yasalgan so'roq gaplar bizda ya'ni gapiruvchida nutq ijro etuvchida shubhalanish ikkilanishni hayratlanishni bildirar ekan ha, Xo'p, ana endi bugungi darsimiz bu o'tgan darsimizni takrorlash edi مز... Yani, Demek, ucundif, va, de, khan, stahan, va bu ma'lumotlarni o'zingizni yodingizda saqlab qoling bugungi darsimiz chero ya'ni so'roq olmoshi orqali yasaladigan gaplar demak so'roq gapni yasalish birinchi qoidasiga bo'ysunadi bu ham ya'ni chero so'roq olmoshi orqali yasalgan gaplar chero so'roq olmoshi o'zbek tiliga nima uchun deb tarjima qilinadi va so'roq gaplarda gapning boshida ham o'rtasida ham kelishi mumkin va bu Man, ozige, yani, mayda, mani, indi, çera, olmasha, gapning ma'nosiga ta'sir qilmaydi ya'ni qanday ta'sir qilmaydi mana endi ko'rib chiqamiz e'tibor bering chero rahim emro'z darmaktabnest e'tibor berganingizdek chero so'roq olmoshi gapning boshida kelyapti chero rahim emro'z darmaktabnest keyingi gapimizga o'tamiz rahim chero emro'z darmaktabnest ko'rib turganingizdek chero so'roq olmoshi ikkinchi qismga o'tdi rahim chero emro'z darmaktabnis va uchinchi gapimizga ham e'tibor berasiz rahim emro'z chero darmaktabni har uchchala gapni ham tarjimasi bitta va bu cheroni gapdagi joylashuvi ma'noga ta'sir qilmaydi va shu ma'noni bera oladi rahim nima uchun bugun maktabda emas ya'ni bugun maktabda yo'q bu uchala <laughs> gapimizni ma'nosi ham o'zgarmaydi lekin yozuvda har xil joyda joylashishi mumkin mana shuni esingizda saqlab qoling chero so'roq olmoshi gapda joylashuvi bir <laughs> nechta joyda keladi ma'noga ta'sir <laughs> qilmaydi ho'p demak chero rahim erozar maktabnist degan savolga javob qanday bo'ladi ya'ni nima uchun bugun rahim maktabda yo'q bunday savolga javob chun yoki zero zero zeroki bog'lovchilar orqali bog'langan sabab ergash gap orqali ya'ni sabab ergash gap shaklida beriladi javob tushunarlimi demak chero bilan savol berilsa siz bunga javob sifatida chun zero yoki zero zeroki deb javob berishingiz mumkin chero rahim emro'z darmaktabnest chun u emro'z marizas ya'ni chunki u bugun kasaldir chero in choy garimas nima uchun bu choy issiq tushunarlimi chero in choy garimas chero emro'z havo sardast yoki nima uchun bugun havo sovuq chero laylo darhona nest nima uchun laylo uyda emas chun laylo emro'z در مکتب است چونکی لیلا بگون مکتب ده یا که چه را امروز هوا سرد است مو چون بگون هوا سوق چون حالا زمستان است چونکی حاضر قش یا که سیزه چیز میکن چونکی کچک یامور یا کار قار چون دیروز برف بارید باریدن دیگه یعنی یاغماق دیگه یعنی. shuni qo'llash orqali ya'ni fe'l boridan fe'lidan yasaldi o'tgan zamon diroz barf bor id chun diroz bar bori yoki ko'rib turganingizdek chero bilan berilgan savollarga javob chun zero zeroki holatida beriladi demak masalan rahim rahimemroz darmaktabnest chun nojo'rast chunki u kasal holatida beriladi tushunarli ho'p endi yana bir eslab qolishingiz kerak bo'lgan qoida bor agar agar sabab ergashga bosh gapdan oldin kelsa faqat chun bog'lovchisi orqali bog'lanadi ya'ni chun bog'lovchisi qo'llaniladi bunda bu chun bog'lovchisi gapning avvalida ya'ni boshida keladi chun rahim emroz dar darmaktabnest rahim <muchim> bugun kasal bo'lganligi uchun maktabda yo'q tushunarli demak bu yerda chun gapning boshiga chiqib qoladi yana bir qoida bor sabab ergashgap shuningdek azin sabab bain nisbat yoki bain dalil ya'ni shu sababli shuning uchun birikmalari bilan ham bog'lanishi mumkin masalan rahim emro'z nojurast bain nisbat u darmaktab nest emroz havo sardast ba in nisbat man garim po'shidam bugun havo sovuq shuning uchun men issiq kiyindim ya'ni buni tarjimasi emro'z havo sardast az in sabab man garim po'shidam yani issiq kiyindim po'shidan degani kiyinmoq degani po'shidan shuni garimpushidan ya'ni issiq kiyinmoq qalin kiyinmoq deb tarjima qilinadi tushunarlimi ho'p ana endi hurmatli til o'rganuvchilar hozir sizlar bilan quyidagi beshta gapni tarjima qilib ko'ramiz demak birinchi gapimiz nima uchun bu mashina buzuq qanday bo'ladi nima uchun ya'ni chero chero in motor xarob ast in motor motar ast keyingi gapimiz nima uchun bu tarjima noto'g'ri chero in tarjuma g'alat ast ya'ni g'alat bu noto'g'ri chero in tarjuma ast keyingisi nima uchun bu kiyim kir chero in libos ast cherk bu kir degani edi cherk ast chero in libos cherkast buni in libos chero çe cherkast desa bo'ladi ya'ni chero uh, joy o'zgartirishi mumkin chero in libos cherkast libos chero çe cherkast keyingi gapimiz ya'ni to'rtinchi gap nima uchun bu palov mazali emas chero in palav mazador nest keyingi holati inpalau chero mazadornes ko'ryapsiz chero joy almashishi mumkin lekin tarjimada hech qanday o'zgarish bo'lmaydi va oxirgi beshinchi gapimiz nima uchun bu choy issiq tushunarlimi yoki nima uchun daryoda baliq yo'q xuddi shu tarzda davom ettirishingiz mumkin mana bu chero so'roq olmoshi orqali yasalgan so'roq gaplar edi agar darsimiz qiziqarli bo'lgan bo'lsa manfaatli bo'lgan bo'lsa xursandmiz va darsimiz so'ngida siz bilan nima deb xayrlashardik biz o'rganganmiz to umidi diydor xudo hofiz xudo nigahdor holatlarni o'rganganmiz demak shulardan biri xudo xofez ko'rishguncha xudo nigahdor yoki to umidi diydor yoki omoni xudo har qaysi shaklni ham qo'llasangiz bo'ladi va bu xato emas biz an'anaga muvofiq siz bilan xudo xofiz deb xayrlashamiz ko'rishguncha